Assalomu alaykum, Toshkent telekanalida Vaqt informatsion dasturi dastlab tanishib oling. Bugun dasturimizda poytaxtimizda Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilik boshqarmasining Markaziy Osiyodagi mintaqaviy vakolatxonasi vakillari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Poytaxtimiz Toshkent shahri kun sayin chiroy ochib bormoqda. Yangi qad rostlayotgan 3 qavatli zamonaviy ko'prik bu borada amalga oshirilayotgan yirik loyihalardan biridir. Shuningdek, dasturimizdan xorij xabarlari va sport yangiliklari ham o'rin olgan. Poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi va Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilik boshqarmasining Markaziy Osiyodagi mintaqaviy vakolatxonasi vakillari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Unda O'rta Osiyo va Janubiy Kavkaz mamlakatlari ekspertlari Birlashgan Millatlar Tashkiloti barqaror rivojlanish maqsadlarining amalga oshirilishi va monitoring qilish jarayonini muhokama qilishdi. Ma'lumki, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo davlatlar tomonidan 2015-yilda barqaror rivojlanish dasturi qabul qilingan. Ushbu loyiha maqsadlari insoniyatni ezgulikka chorlab, dunyo aholisining tinch va farovon hayot kechirishini ta'minlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. O'tkazilgan anjuman barqaror rivojlanish dasturining salomatlik, tinchlik, adliya va samarali boshqaruv masalalariga bag'ishlandi. Unda shu kunga qadar amalga oshirilgan ishlar sarhisobi va monitoring natijalari o'rganildi. Tadbirda Markaziy Osiyo mamlakatlari hamda Ozarbayjon va Gruziyaning vazirlik va idoralaridan kelgan 70 dan ortiq mutaxassislar ishtirok etmoqda. Today we've all got together. Biz bugun barqaror rivojlanish dasturining eng muhim maqsadlarini ko'rib chiqmoqdamiz. Chunki hech qanday jamiyat tinchlik va salomatliksiz boshqa maqsadlarga erisha olmaydi. Bundan tashqari, bu maqsadlarga erishish yo'lida uchraydigan muammolarni hal etish yo'llarini ham muhokama qilyapmiz. Shu bilan birga, biz ushbu maqsadlarni qanday amalga oshirish lozimligi va monitoringni qanday olib borish bo'yicha fikr almashyapmiz. Shuningdek, tadbirda 2030-yilgacha bo'lgan davrda barqaror rivojlanish sohasidagi milliy maqsad va vazifalari xususida alohida to'xtalib o'tildi. Vazirlar Mahkamasining 841 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorda barqaror rivojlanish maqsadlarining O'zbekistonga moslashtirilgan maqsadlari qabul qilindi va bunda ushbu 17 ta maqsadning deyarli hammasi amalga oshirilishi nazarda tutilgan. O'tkazilgan tadbirda barqaror rivojlanish maqsadlari dasturini amalga oshirishda mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligida vazirlik faoliyatining 1 yilligiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Uning doirasida matbuot anjumani ham o'tkazildi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining maktabgacha ta'lim tizimini boshqarishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bo'yicha o'tgan davrda amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilindi. Maktabgacha ta'limga bolalar qamrovini oshirishda vazirlik tomonidan 1 yil davomida davlat xususiy sherikchilik mexanizmlari yangi shakllari joriy etildi va mana shu davlat xususiy sherikchilik asosida 1700 dan ortiq tadbirkorlar bilan sherikchilik bo'yicha bitimlar imzolandi. Shuni aytish joizki, ayni damda Koreya, Turkiya, Singapur va boshqa mamlakatlar investorlari bilan respublikamizdagi maktabgacha ta'lim muassasalarining moddiy texnik bazasini yaxshilash, muassasalar tarmog'ini kengaytirish bo'yicha hamkorlikda ish olib borilmoqda. Vazirlik tomonidan ta'lim sifatini oshirish maqsadida Puchon universiteti, Janubiy Koreyaning Puchon universiteti, Sejon universiteti bilan hamkorlik ishlari amalga oshirilib, shu yilning o'quv yilidan boshlab Puchon universitetiga 540 nafar talabalar qabul qilindi. Aytishimiz kerakki, maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil topgan paytda 58 ming nafar pedagog o'qituvchilarni 85% o'rta maxsus ma'lumotli bo'lgan bo'lsa, bir yil davomida Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda olib borilgan ishlar natijasida 16 mingdan ortiq oliy ma'lumotli pedagog kadrlar maktabgacha ta'lim yo'nalishiga qayta tayyorlovdan o'tkazildi. Ma'lumot o'rinda aytish joiz, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining maktabgacha ta'lim tizimini boshqarishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 2019-yil 1-yanvardan boshlab bolalar uchun jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqamini berish xizmati joriy qilinmoqda. Maktabgacha ta'lim muassasalari soni yangi qurilish, qayta ta'mirlash hamda nodavlat sektorining jadallik bilan rivojlanishi va davlat xususiy sherikchilik mexanizmining joriy etilishi natijasida 5211tadan 6607taga yetdi. Tadbir yakunida ommaviy axborot vositalari xodimlari o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javoblar olishdi. Poytaxtimiz Toshkent shahri kun sayin chiroy ochib bormoqda. Bir-biridan ravon ko'chalar, muhtasham inshootlar, ko'prik va yo'l o'tkazgichlar bunyod etilmoqda. Yangi qad rostlayotgan 3 qavatli zamonaviy ko'prik bu borada amalga oshirilayotgan yirik loyihalardan biridir.
Yo'l infratuzilmasida amalga oshirilayotgan ishlar natijasida kelgusi yilda Toshkent shahrida katta o'zgarishlar bo'y ko'rsatishi kutilmoqda. Jumladan, Yashnobod tumani hududidan o'tuvchi Ohangaron shossesining Parkent ko'chasi va poytaxt markazidan borib tutashuvchi Maxtumquli ko'chalari kesishmasida ustma-ust tushayotgan 3 qavatdan iborat yo'l o'tkazgichlar barpo etiladi. Uning tunnel tarzidagi eng quyusining uzunligi 502 metr, ikkinchi qavat hisoblangan halqa yo'l o'tkazgichining uzunligi 30 metrga yaqin, kengligi 26.7 metr. Eng yuqori ko'prik esa 593 metr. Ko'prikdan avtomobillar uchun 6 qatorli yo'llar o'rin oladi. Bundan tashqari mazkur zamonaviy ko'prik inshooti yonginasida Boeing 787 kabi samolyotlarni Toshkent mexanika zavodiga texnik ko'rikdan o'tkazish va ta'mirlash uchun olib o'tiladigan og'irlikka bardosh maxsus yo'l ham bunyod etilishi rejalashtirilgan. Uch qavatini boshlang'ich ishlarini olib bormoqdamiz hamda umuman olganda bu ko'prigimizni 4 ta ko'cha, ya'ni Ohangaron shossesi, Parkent, Maxtumquli hamda Qorasuv ko'chalarini bog'lab turib, avtomashinalarga hech qanday to'sqinlik, ya'ni tirbandlikka olib kelmagan holda har bir avtomashina o'z harakatini davom ettirib ketishi mumkin. Hozir obyektimizda qazilish ishlari olib borilmoqda. Ishonamizki, bunaqa yangi g'oyalar hamda yangi ko'prik qurilishlarimizni ko'payib, xalqimizga xizmat qiladigan umiddamiz. Noyob bu inshootni kelasi yil aprel oyiga qadar qurib bitkazish rejalashtirilmoqda. Xo'sh, bu yo'l o'tkazgichlar qanday qulayliklar yaratadi? Ushbu savolga javob topishdan oldin statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratishimiz lozim. Raqamlarga ko'ra, bugungi kunda Toshkent shahrining o'zida 400 mingdan ziyod transport vositalari soni qayd etilgan. Bu esa ertalab va kechki mahalla aholining ishga ketish va qaytish paytlarida tirbandliklarni keltirib chiqarmoqda. Shularni hisobga olganda, yangi quriladigan yo'l o'tkazgich beradigan afzalliklar yuqoridagi savolga yaqqol javob bo'la oladi. Ushbu ko'prikdan mashinalar qatnovi juda ham yengil kechadi. Bu yerda mashinalar tirbandligi kuzatilgan. Agar bu ko'prik bitsa, bunaqa tirbandliklar bo'lmaydi. Ko'prikni tunnelni qismi. Bu tunnelni qismida ham xuddi shunaqa parking yo'li bilan rohat yo'lini bog'laydi. Tunnelni ustidan aylanma ko'prik o'tadi va Maxtumquli va Qorasuv bog'layotgan ko'prigimiz tunnelni va aylana ko'prikni ustidan o'tib ketadi. Ko'prikda birorta ham svetofor bo'lmaydi. Transport vositalarining to'xtovsiz harakatlanishi ta'minlanadi. Ushbu bunyodkorlik namunasi Toshkent shahridan Chorvoq hududiga olib boruvchi yo'lni 22 kilometrga qisqartirishi kutilmoqda. Kelgusida bu yo'l katta yuklamani o'ziga olib, poytaxt aholisi va xorijlik sayyohlarning Chorvoq hamda Chimyon hududiga tez va oson yetib olishiga xizmat qiladi. Shuningdek, eslatib o'tamiz, Toshkent shahrida yaqin kelajakda yana 22 ta yo'l o'tkazgichlari bunyod etilishi rejalashtirilgan. Amerika Qo'shma Shtatlari tarixidagi eng dahshatli yong'in deya ta'rif etilayotgan Kaliforniya yong'ini 30 kishining umriga zomin bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, yana 230 kishining taqdiri noma'lum. Ularning barchasi Paradise shahri aholisi. Shahar deyarli kulga aylangan. 30 mingdan ortiq odam yong'in joyidan evakuatsiya qilingan. Hozirgacha vayronalar orasidan halok bo'lganlarning jasadlari topilmoqda. Pokistonning Karachi shahri sahna maydoniga aylandi. Bu yerda 17 kunlik Sindh teatr festivali o'tkazilmoqda. Spektakllar urdu va mintaqaviy Sindh milliy tilida namoyish etilmoqda. Pyesalar orasida mahalliy madaniyatga moslashgan Broadway hitidagi janrlar ham mavjud. Mazkur spektakllardan birida Sindh millatiga mansub qizning hayoti hikoya qilingan. Ota-ona o'z qizini turmushga berishni istaydi. U shart qo'yadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i Sindh tilida yozgan mashhur shoir Shoh Abdul Latif Pxitayning she'rlarini chin yurakdan bilishi kerak. Pokistonda teatr san'ati qurolli to'qnashuvlar tufayli uzoq vaqtdan beri to'xtab qolgandi. Biroq so'nggi 10 yil ichida yana qayta tiklanib, ishqibozlarni jalb etmoqda. Qushlar Vengriyani tark etmoqda. Seget ko'li qirg'og'ida turnalarning ommaviy migratsiyasi boshlandi. Bu joy aynan asosiy oraliq manzillardan biri bo'lib, bu yerda Rossiya, Sharqiy Yevropa va Skandinaviyadan uchayotgan ulkan turnalar karvoni to'planadi. Ular bir necha hafta dam olib, keyin yana janubga yo'l olishadi. Turnalar sentyabr oyi boshida Vengriyaga kelib, bu joylarni noyabr oyida tark etishadi. Ko'chish yo'nalishining vaqti nafaqat dam olish va oziq-ovqat mo'lligi, balki havo oqimi xaritasiga ham bog'liq. Bu qushlarga uzoq masofani yengib o'tishga yordam beradi. Har bir gramga nisbatan 100 yevro Italiyaning Alba shahrida eng yaxshi truffel, ya'ni qo'ziqorin ana shu narxga sotildi. 850 gram qo'ziqorin uchun 85 ming yevro to'landi. Xaridorning kimligi aytilmagan. Italiya ommaviy axborot vositalari ma'lumotiga ko'ra, bu mijoz Gonkonglik restoranchi bo'lishi mumkin. Hadiyli kuz faslida oq truffellar bo'y cho'zadigan Piemonte hududida qo'ziqorinlar yarmarkasi o'tkaziladi. Bunda yirik namunalar kamdan-kam uchraydi va yuqori baholanadi. Biroq bu safar hosil mo'l bo'ldi. Ayniqsa, avvalgi yillarda qurg'oqchilik tufayli 1 gram qo'ziqorinning narxi hatto 7 yevroga ham teng bo'lmagan edi.
Futbol maydonida darvozabonlik qilayotgan yosh bolaning otasi o'z o'g'lini to'pni qaytarish uchun itarib yubordi. Bu videoni tarmoqda bir necha kun ichida qariyb 30 million kishi tomosha qilishga ulgurdi. Gap shundaki, raqib jamoaning hujumi vaqtida bolakay to'p darvoza tomon tepilganini sezmay qolgan. Shu payt yordamga uning otasi kelib bolani itarib yuborgan. Bola yiqilib to'pni boshi bilan qaytaradi, biroq bu goldan qutqargani yo'q. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari ota o'g'liga ko'rsatgan bunday yordami uchun unga yil otasi nomini berishni taklif qilishgan. Obod qishloq va obod mahalla davlat dasturlari yurtimiz mahalla va qishloqlarini yangicha qiyofaga kirishida, aholi turmush farovonligini yuksaltirishida muhim omil bo'lmoqda. Xo'sh, bu borada nima ishlar qilindi, oldinda qanday vazifalar bor? O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi media markazida tasvirga olingan navbatdagi tok-shouda bu boradagi ishlar tahlil qilindi. Muxbirimiz tafsilotlar bilan. Obod qishloq va obod mahalla dasturlarini amalga oshirish, aholi punktlarini obod maskanlarga aylantirish masalalari taraqqiyot tamoyili ko'rsatuvining navbatdagi mavzusi bo'ldi. O'zbekiston 24 telekanalida tok-shou tarzida efirga uzatilayotgan ko'rsatuvda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ishlab chiqilgan obod qishloq dasturi ijrosida mas'ul bo'lgan shaxslar hamda jarayonning ishtirokchilari taklif etildi. Ular mamlakatimizning barcha viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasida amalga oshirilayotgan dasturning mohiyatini aniq misollarda, jarayonlarda aks ettirdilar. Shu xalqimiz ayniqsa qishloq ahli o'ziga munosib qishlog'i ham mahallasi ham obod bo'lsin. Ular obod bo'lsa yurt ham obod bo'ladi degan siyosat bilan butun gumanizm g'oyalari asosida bo'lgan shunaqa siyosat yuritilyapti. Mana shu bir yilni ichida 416 qishloq uchun boshqacha ishlashdi. 105 mahalla uchun boshqacha ishlashdi. Shunga resurs ham topildi, kadrlar ham topildi. Barcha resurslar endi katta armiya bilan qurilish vazirligi tomonidan juda katta armiya safarbar qilindi. Davlatimiz rahbarining 2018 yil 29 martdagi farmoniga muvofiq qabul qilingan obod qishloq dasturi doirasida joriy yilda 159 tumandagi 386 qishloqda qurilish obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Birgina Jizzax viloyati misolida qaralganda, viloyatning Mirzacho'l tumani hamda Gagarin shaharlarida qilingan ishlar alohida e'tirofga loyiq. Birinchi navbatda aholining turmush sharoitini yaxshilash uchun aholi bilan birgalikda xonadon-xonadon kirib borib, ularni sharoitlari nimani talab etadi. Ya'ni aholida har bir xonadonga kirib so'ralganda, bunyodkorlik masalasida uy joylarini ta'mirlash bo'ladimi, xuddi yo'l sozlik, ichimlik suvlari, elektr ta'minoti bo'ladimi, qishloq xo'jaligi bo'ladimi? O'sha sohalarda har birini xonadon-xonadon mutasaddi tashkilotlar bilan, xodimlar bilan kirib borib o'rganib, o'shanda bo'lgan muammolardan kelib chiqib, o'sha Manas qishlog'i loyihalar ishlab chiqildi, bosh rejasi ishlab chiqildi. Dastur doirasida nafaqat ulkan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi, balki shu joylarda yashovchi aholini ish bilan ta'minlashga ham e'tibor qaratildi, deydi ko'rsatuv ishtirokchilari. Obod qishloq va obod mahalla dasturlarining ijrosi islohotlarimiz orasida eng muhim o'rinlardan birini egallaydi. Chunki xalqimiz oldida ularning muammolarini hal etish, turmush kechirish sharoiti va hayoti sifatini yaxshilashda bu dasturning ahamiyati beqiyos. Taraqqiyot tamoyili ko'rsatuvi ham mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun mohiyati, xalq farovonligini ta'minlashga qaratilganligini namoyon etishda davom etadi. Mamlakatimizda yangi ish o'rinlari yaratish, aholi farovonligini yuksaltirishda tadbirkorlik subyektlarining o'rni ortib bormoqda. Ular faoliyatini yanada rivojlantirish, huquqiy manfaatlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan keng qamrovli tushuntirish va targ'ibot tadbirlari o'tkazilib, bu o'z samarasini bermoqda. Respublika Bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Toshkent viloyati boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari tomonidan tadbirkorlarning huquqlarini himoya qilish, ularning manfaatlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Joylarga chiqilib, tadbirkorlik faoliyati uchun soliqqa oid qator imtiyozlar berilganligi, taqdim etiladigan hisob-kitoblarga doir hujjatlarning soni qisqartirilganligi, erkin faoliyat ko'rsatishlari uchun davlat va nazorat organlarining ular faoliyatiga noqonuniy aralashuvi qat'iy taqiqlanganligi va faoliyatidagi turli to'siq va g'ovlarni bartaraf etishga qaratilgan qonun hujjatlarining mazmun mohiyati to'g'risida doimiy ravishda tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Targ'ibot ishlari natijasida tadbirkorlik subyektlarga amaliy yordam ko'rsatilgan holda yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Buni Yangiyo'l shahrida yangi tashkil etilgan mazkur tikuv sexining faoliyati misolida ham ko'rish mumkin. Bizning tikuv seximiz yaqinda ish faoliyatini boshladi. Bu yerda 150 ortiq ishchilar ishlayapti hozirgi kunda. Tikkan kiyim-kechak mahsulotlarimizni eksport qilamiz, asosan Rossiya va Italiyaga. Hozirgi kunda esa ishlarimiz ko'p. Muammolarga duch kelsak, bizga yaqindan yordam beradigan insonlarimiz bu departament xodimlari bo'lyapti. Departament xodimlari bizga
ishsiz o'tirgan ayollarni ish bilan ta'minlashga yordam berishdi va shu yerga ishga joylashtirishda hozirgi kunda ishlab kelishyapti. Respublika Bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Qibray tuman bo'limi xodimlari tomonidan fuqaro Dinora Toshmetova bilan olib borilgan tushuntirish ishlari huquqiy va amaliy yordam ko'rsatilishi natijasida yangi tadbirkorlik subyekti vujudga keldi. Departament xodimlari bankdan 30 million kredit olishimiz uchun amaliy yordam ko'rsatishdi. Shu Qibray tumanida Zebunso mahallasida nooziq-ovqat va oziq-ovqat do'konimizni yo'lga qo'yib oldik. Kelajakda niyatlarimiz katta. Ish faoliyatimizni kengaytirib, ish o'rinlarini ko'proq yaratamiz. Tadbirkorlar va kichik biznes vakillariga ko'mak berish, tayanch bo'lishdik, mas'uliyatli ishga jiddiy e'tibor qaratilishi yurtimizda ishbilarmonlikni rivojlantirishga, qo'shimcha ish o'rinlarining yaratilishiga, fuqarolar turmush darajasini yanada oshishiga xizmat qilmoqda. Dasturimizni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan 11 noyabr kuni aniqlangan qoidabuzarliklar haqidagi ma'lumot bilan davom ettiramiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 2018 yil 11 noyabr kuni jami 2002 ta ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan bo'lib, ulardan 255 ta qo'pol qoidabuzarliklar, 150 ta odam tashqi qoidalarini buzish, 10 ta holatda haydovchilar harakat davomida uyali telefondan foydalanishi, 4 ta holatda haydovchilar transport vositasini mast holda boshqarishi, 109 ta holatda to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzish, 13 ta holatda transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarish, 4 ta holatda yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talablarini bajarmaslik, 866 ta holatda haydovchilar transport vositasini xavfsizlik kamari taqmasdan harakatlanishi, 5 ta holatda haydovchilar ruxsatnomasiz transport vositasini yon oynalarini qoraytirilgan holatda boshqarishi, 13 nafar haydovchi svetofor va chorrahalardan o'tish qoidasini buzganligi aniqlangan. Xabarlar rivojini Toshkent telekanalida kuzatib boring. Shuningdek, birozdan so'ng Castle teleserialining navbatdagi qismini tomosha qilasiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.